Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol: xotin kishini urush qay darajada bo'ladi dedilar. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala: farzandlarda ko'p bo'lishligi, moddiy mablag'ni ozligi katta balo deyilibdi. Shuni tushuntirib bering, hammani rizqini Alloh beradi-ku, debdilar. Ammo birinchi masala: xotin kishini urushlik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunda aytadilar: "Vadribuhunna g'ayra mubarrih." Ayollarni urganda ularni g'ayri mubarrih qilib uringlar. G'ayri mubarrih degani, ya'ni bir joyini sindirmaydigan, bir joyini chiqarmaydigan qilib uriladi. Alloh subhanahu va taolo oyatda "Vadribuhun" ayollar itoatsizlik qilsa ularni uringlar deganda ham shu ma'no nazarda tutilgan. Avvalambor, albatta, oyatning boshida chiroyli yo'l bilan tushuntirish, unda ham tushunmasa arazlash, unda ham tushunmasa keyin do'popsa qilib uni urishga ishora qilgan. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech qachon hech kimni qo'llari bilan urmaganlar. Xizmatkorni ham, xotinni ham hech qachon urmaganlar. Endi bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning odoblaridan. Faqat Oyisha radhiyallohu anhu ni urganlari bu kishini bir siltash ko'rinishida urush bo'lgan. Ya'ni uzun qissa, bunda Oyisha radhiyallohu anha Rasulullohni orqasidan tushib izlab qayerga borayapti ekan, qayerga kelyapti ekan qilib yurgan paytlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyga qaytib kelib, Oyisha onamizni ko'ksidan bir mush tushiradi. Shunda Oyisha onamiz aytadilarki, shuni alamini sezdim hatto, deydi. Demak, mana bir mush savalab, xuddiki bir haliga siltagandek qilib bir urdi, lekin haliga do'pposlab urish darajasida bo'lmagan bu narsa. Va yana ayollar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida haqiqatan bir ayollarni urgan sahobalar, erkaklari, ya'ni bo'lganda ham bor. Bu ham Imom Buxoriyda kelgan hadisda bir ayol Oyisha radhiyallohu anhuning oldiga kelib, eridan shikoyat qiladi. Abdurrahman ibn Zubayrning xotini bo'ladi. Oyisha onamiz aytadi, ayolni boshida yashil ro'moli bor ekan. Ro'moli yashilmi? Badani yashil bo'lib ketganmi? Ajrata olmasdim, shu darajada ko'karganidan, deydi. Shunda bundan qattiq qayg'urdim, deydilar. Musulmon ayollar ham shunaqa holatga tushyaptimi, shu darajada ko'kartirib ham uradimi, deb haligindan qattiq qayg'urdim, deydilar. Buni sababi, bu xotin chunki birinchi yerga qaytishni istayotgan bo'ladi, shuning uchun ikkinchi yer buni do'pposlagan bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelib bu hodisani eshitganlarida ayoldan nima edi, nima muammo deb so'rasalar, shunaqa deydi: "Mana ikkinchi yerga tegdim, mana yaramayapti shu narsaga." Rasululloh kuladilar: "Birinchi yeringga qaytmoqchisan shekilli", dedi. "Ha", dedi. Endi qissadan bizga tegishli joyi mana shu yerda, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana bu ayolni ko'karib yotganligida, bu juda qattiq yomon ish qilibsan deb haligi eriga, ya'ni bu ikkinchi eriga qattiq koyimaganlar. Nega? Chunki mana ayoli o'zi ham yaxshigina yomon ish qilyapti-da, erini chiqib ko'chada yaramayapti to'shakka boshqa deb yuribdi, ya'ni. Va yana bu shuning uchun, ya'ni erimga qaytaman birinchi erimga deb janjal qilgan eri bilan. Shuning uchun eri keyin buni jahli chiqib urgan. Shuning uchun bu borada aslida voqelikni qarab, hamma joyda o'zining hukmiga qarab hukm chiqariladi. Yani nega uryapti erkak kishi? Ayol nega u urduryapti aslida? Ayol kishi o'zini nozik xilqati bilan, o'zini bir ayolligi bilan erni urishini to'xtatish kerak. Ya'ni bu erga oxirida ursa, aksincha ba'zi ayollar borki, ya'ni bu aksincha to'polon qiladi. Ya'ni ur deydi, o'ldir deydi. Bunaqa holatda erkak jahli chiqadi, uradi, ko'kartiradi ham keyin. Bunaqa holatga olib bormaslik kerak aslida. Mana bu bir solih ayolni oldiga bir kishi kelib sovchi qo'yadi: "Men xulqim yomonroq, faqat shuni bilib qo'ying. Faqat shunga qaramasdan rozi bo'lsangiz menga turmushga chiqing", deb sovchi qo'yganda haligi solih ayol aytadiki: "Seni xulqingni yomon qilganni xulqi sendan yomon", deydi. Ya'ni shu xotin kishi erni ko'kartirib do'pposlab urdiradigan qilishligi o'zi xotinni o'zida ham bir qamchi bor degani. Nega ayol kishi shu darajada urduradi o'zini? Endi to'g'ri, mana bu yerda men bilaman, masalan, ba'zi erkaklar shunchaki xotini "bo'ldi, kechir" deganiga ham qaramasdan, ya'ni yolvorganiga ham qaramasdan hech narsa demasa ham ba'zilari ichib yuborib do'pposlaydi. Ba'zilar shu o'zini bir kibr bilan do'pposlaydi. Ularni nazar tutmayapman, lekin men mu'minman degan, musulmonman degan erkak aslida Allohdan qo'rq, "bo'ldi, meni urma, kechirim so'rayman, kechir meni" desa,
Allohdan qo'rqaman degan erkak aslida bu narsada to'xtaydi. Ayol kishi shuni bir chiroyli yo'l bilan tushuntirsa, ayol kishi ham shu tili birrolik qilib har narsani gapirmasa, erkak kishi to'xtaydi. Shuning uchun bu holatda ana shunga qarab hukm qilish kerak. Endi ikkinchi masala, farzand ko'p bo'lishi moddiy mablag'ni ozligi katta balodir degan hadis tushuntirib beribdi. Unaqa hadis yo'q, qayerdan olganlar bilmayman bu gapni. Mutlaqo bu shariatga to'g'ri kelmaydi ham. Qanday bolan ko'p bo'lishiga balo deyiladi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aslida bunga undaganlar. Tazavvujul vadud al-valud, eriga suyukli bo'lgan ko'p farzand tug'ib beradigan ayolga uylaninglar. Men sizlarni ko'pliklaring bilan ummatlar oldida faxrlanaman deganlar. Qanaqa qilib bolani ko'pligi balo deydi? Hech qanaqa shariatda bolani ko'pligi balo deyilmagan. Endi mol dunyoning ozligi balo degani ham noto'g'ri. Unda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam baloning ichida yashab o'tibdimikan? 3 oyla bu uylarida qozon qaynamasdi. Bu hech qanaqa balo emas bu. Mol dunyoning ko'pligi ne'mat emas. Uni ozligi balo emas. Alloh subhanahu taolo gohida mol dunyoni balo qilib beradi va faqirlikni esa ne'mat qilib beradi. Alloh subhanahu taolo hammani o'zini qadrini biladi, kim nimaga yaraydi, o'shanga qarab o'lchab beradi. Wala basatallohu rizqa li ibadihi labagha fil ard ولكن نزل بقدر ما يشاء الله تعالى aytadiki agar Alloh bandalarga hammaga rizqini keng qilib beraversa odamlar yer yuzida tug'yonga ketardi deydi. Hamma manmansalab bozor tusaram bilmay qolardi. Shuning uchun o'zi xohlagan miqdorchalik rizqini tushirib turadi. Ya'ni bandalarga rizqini yozib yubormaydi. Chunki u banda rizq ko'plikka tayyor emas bo'ladi. Bozor tusaram bilmay qoladi, tug'yonga ketadi. Shuning uchun Alloh unga rahim qilib gohida shu rizqini bermay turadi. Alloh a'lam.